assalomu alaykum azizlar demak mana to'qson sakkizinchi paragrafga yetib keldik ana shu uzoq fizika to'plam bo'yicha albatta demak bugungi mavzuyimiz elektr toki tok kuchi tok zichligi degan mavzular bo'ladi va ana shu mavzuni yechimlarini ham shu videoni o'zida qilamiz demak birinchi savoldan boshlaymiz mana eng birinchi elektr toki nima degan savoldan boshlaymiz elektr toki xabaringlar bor bizlar <laughs> elektr <laughs> bo'limiga kirib kelganimizdan keyin zaryadlarni o'rgandik ularni atrofida paydo bo'ladigan maydonni o'rgandik ularning o'zaro ta'sirini o'rgandik zaryadli zarralarni bir <laughs> joydan ikkinchi joyga ko'chirganda qancha ish bajarishimiz kerakligini o'rgandik va zaryadni to'plashni ham o'rgandik bir joyga va zaryad to'planganda qanday energiya paydo bo'ladi ana shuni ham o'rgandik to'g'rimi endi ularni tartibli harakati tufayli nima yana nima ta'sirlar vujudga keladi yoki nima paydo bo'ladi o'shalarni ham xarakterlash uchun mana shu mavzuni o'tamiz ya'ni endi elektr toki degani yozamiz yozing ta'rifini yozib qo'ying elektr toki chiziqcha zaryadli zarralarning bir tomonga qarab tartibli harakati deb qo'yasiz ya'ni zaryadli zarralar bir tomonga qarab tartibli harakat qilsa nima paydo bo'lar ekan elektr toki paydo bo'lar ekan tushunarlimi demak endi elektr tokining yo'nalishi bunday aniqlanadi elektr tokining yo'nalishi musbat zarralarning harakat yo'nalishida aniqlanadi endi musbat zarralar bu yoqqa harakatlansa ma'lum bir maydonda to'g'rimi mana masalan qandaydir maydon bor masalan bu plus plyus buyog'ini minus qilib plastinkalarni zaryadlab qo'yardik to'g'rimi va elektrostatik maydon qilardik to'g'rimi elektrostatik maydonda plyuslar qayerda minusga qarab a bu yoqda agar minuslar bo'lsachi minuslar ya'ni elektronlar bo'lsachi elektronlar buyoqqa qarab harakatlanardi to'g'rimi endi ya'ni bizlar buni o'tganmiz ya'ni elektr maydon kuchlanganligi shunaqa yo'nalgan bo'lsa plyus ye ning yo'nalishida minusimiz yeni yo'nalishiga ya'ni manfiy zarralar yeni yo'nalishiga teskari harakatlanardi to'g'rimi endi elektr tokining yo'nalishi elektr toki hech qaysi harf bilan belgilanmaydi elektr toki ning yo'nalishi ya'ni musbat zarralarning yo'nalishida olinadi tushunarlimi manfiy zarralarnikiga teskari yo'nalishda olinadi musbat zarralar qanday harakatlansa demak ana shuni yo'nalishida olamiz tushunarlimi endi qarang <coughs> endi ikkinchi tushunchaga kelamiz ikkinchi ana uni yozib qo'ysangiz ham bo'ladi elektr tokining yo'nalishi musbat zarralarning harakat yo'nalishida olinadi shunda manfiy zarralarning harakat yo'nalishiga qarshi yo'nalishda bo'lar ekan deysiz tushunarlimi manfiy zarra bu yoqqa hosil bo'lsa bu yoqqa harakatlansa demak elektr toki bu yoqqa hosil bo'ladi deymiz musbat zarralar u yoqqa yursa demak elektr toki shu yoqqa qarab hosil bo'ladi deymiz tushunarlimi elektr toki endi elektr tokini ham o'lchash uchun ya'ni o'lchashimiz e, kerakda uni qandaydir masalan ko'p zaryadlar o'tib ketayotgan bo'lsa birlik vaqt ichida ko'p zaryadlar ketayotgan bo'lsa demak uni nima bir nimadir bilan o'lchashimiz kerak ya'ni yoki kam zaryadlar harakatlansa kamroq elektr toki hosil bo'ladi bir vaqtni ichida ko'p zaryadlar harakatlansa demak gruppavoy bir tomonga ana unda tokimiz katta bo'ladi to'g'rimi endi o'shani xarakterlash uchun bizlar tok kuchi degan kattalikni kiritamiz tok kuchi tok kuchi demak bu i harf bilan belgilanadi skalyar kattalik Tushunalimi? birligi o'lchov birligi amper bo'ladi amper o'lchovchi asbob nima tok kuchini o'lchovchi asbob o'tganmiz Bizlar yigirma dir paragraflarda to'g'rimi buni o'lchovchi asbob ha ampermetr ya'ni tok kuchini o'lchovchi asbob ampermetr bo'ladi bunday qavs ichiga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi amper metrda o'lchanadi deb endi tok kuchining ta'rifi qanaqa bo'ladi ya'ni tok kuchiga qanday ta'rif beramiz yozing o'tkazgichning ko'ndalang kesmidan birlik vaqt ichida oqib o'tayotgan zaryad miqdori tushundingizmi ya'ni o'tkazgich degani nima degani o'tkazgich degani bu zaryadli zarralarni tartibli harakatini vujudga keltiruvchi har qanday narsani biz o'tkazgich deymiz ya'ni o'shanda o'sha uşa, biror bir narsa orqali masalan bunda zaryadli zarralarni harakatlantirish judayam qiyin metaldachi metalda oson demak metal biz uchun o'tkazgich vazifasini bajaradi bu ham o'tkazishi mumkin lekin judayam qiyinda hamma narsa o'tkazgich o'zi aslida lekin nisbatan nimadir yaxshiroq o'tkazadi elektr tokini nisbatan nimadir juda yomon o'tkazadi va ularni juda yomon o'tkazgani uchun dektr deymiz yaxshi o'tkazsa ana endi bu nima Ha, buni yaxshi ya'ni biz o'tkazgich deymiz просто так o'shalarni endi qarang ya'ni o'tkazgich deganimiz nima ekan Zaryadli zarralarning tartibli harakati ni vujudga keltirishimiz mumkin bo'lgan biror bir modda ya'ni mana shu moddadagi zaryadli zarralarni biror bir tomonga tartibli harakat qildirmoqdamiz albatta zaryadli zarralar imkon qadar nimada bo'ladi metalni sirtida bo'ladi tushunarlimi Ya'ni bilasizlar buni, to'g'rimi Zaryadli zarralar nimani bo'lsada ham sirtiga ko'proq jala, joylashib oladi demak endi qarang tok kuchi deganimiz ta'rif berdik ya'ni birlik vaqt ichida birlik vaqt ichida o'tkazgicnig ko'ndalang kesimidan o'qib o'tayotgan zaryad miqdori ekan ya'ni birlik vaqt ichida o'tkazgichni ko'ndalang kesmidan ko'ndalang kesmi degani mana bu joyi mana ko'ndalang kesmi mana shunday mana misol uchun mana shu o'tkazgichni biror bir kesmini olib olamiz mana shu kesmidan demak qancha zaryad o'tayotganini bildirib turar ekan ya'ni nech qanday zaryad miqdori o'tayotgani tushunarlimi shuning uchun bu skalyar kattalik u yoqqa o'tadimi bu yoqqa o'tadimi farqi yo'q uni aytmayapti o'ngga qarab o'tsin yoki chapga qarab o'tsin yoki tepaga yoki pastga deb aytmayapti o'sha ko'ndalang kesmidan oqib o'tayotgan zaryad miqdorini o'lchayapti bu shuning uchun bu skalyar kattalik bu og'aynlar tok vektor kattaligi ekan demanglar mana bu elektr toki yo'nalishi bo'lishi mumkin lekin tok kuchining yo'nalishi yo'q ana demak ha, tushunarli bo'ldi endi qu deganimiz nima degan edi qu deganimiz n ko'paygan ye edi buni o'tganmiz bizlar allaqachon i teng n ye taqsim t desak bo'ladi shundan foydalanib to'g'rimi i teng n ye taqsim t mana bu ye bu elektronlarning zaryadi yoki boshqa bir zaryadli zarralarning zaryadi bo'lishi mumkin endi hamma vaqt faqat elektron harakatlantirmaymiz-da metalni ichida boshqa zarralarni ham harakatlantirishimiz mumkin tushunarlimi zaryadi biroz kattaroq narsalarni zarrachalarni demak endi mana bu n nima bu yerda nimani soni edi ana shu zaryadli zarralarning soni bo'ladi oldin elektronlar soni edi faqat endi zaryadli zarralarning soni deymiz tushunarlimi endi mana bunaqa ka konsentratsiya degan narsa bor edi konsentratsiya nima edi hajm birligidagi molekulalar soni deb o'tganmiz molekulyar fizikada endi hajm birligidagi zaryadli zarralar soni deymiz tushunarlimi endi mana bu nni topsam mana katta n zaryadli zarralar sonini topsam kichkina n ko'paygan v bo'ladi tushunarlimi kichkina n mana bu nni o'rniga qo'yaman endi i teng n v ko'paygan ye taqsim t endi qarang n en, bu turaversin ya'ni mana shu o'tkazgichni ko'ndalang kesimdan xullas mana shu o'tkazgichdagi zaryadli zarralarning konsentratsiyasi bu endi o'sha v deganimiz asosni yuzasi ko'paygan ana shu o'tkazgichning uzunligiga teng to'g'rimi mana mana bu uzunligi mana bu ko'ndalang kesim yuzasi mana mana shu yer ko'ndalang kesim yuzasi es ana shu asosining yuzasini uzunligigi ko'paytirsam o'tkazishni nima kelib chiqadi hajmi kelib chiqadimi mana v ni o'rniga asosining yuzasini lga ko'paytirdim endi yani ko'paytirishim kerak yani yani yana yega bo'laman t ga endi yana davom qilamiz mana shu uzunlikni mana shu uzunlikni agar o'sha zarracha v tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa ya'ni zaryadli zarrachamiz v tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa mana shu masofani qancha vaqtda bosib o'tadi l teng vt deymiz to'g'rimi ya'ni o'sha ilni o'rniga vt qo'ysak bo'ladimi ya'ni v tezlik bilan t vaqtda bosib o'tadi shu yerni demak n ko'paygan s ko'paygan lni o'rniga vt t qo'yyapmiz ko'paygan e taqsim t bo'lyapti ana tlar qisqarib ketdi va tok kuchining yana bir formulasi kelib chiqdi i teng n e vs mana shunaqa yozsak yodlaringizda qoladi nivs deydiku news deydiku n ye v s mana shu yodlaringizda tursin bu ham ko'p ishlatiladi tok kuchini topish uchun news deysizlarku yangiliklar deydiku ana shu shunga o'xshash es bu yerda ko'ndalang kesim yuzasi bo'lyapti v o'sha zaryadli zarralarning tezligi bo'lyapti ye ana shu zaryadli zarrachaning nimasi zaryadi bo'lyapti endi buni bunaqa yozsa ham bo'ladi i teng n qu v s deb tushunarlimi chunki zaryadli zarraning zaryadi hamisha yega ga teng bo'lavermaydi zar boshqacha zaryadlarni ham bizlar harakatlantirishimiz mumkin shuning uchun o'sha zaryadning zaryadini qo'ysak ham bo'laveradi o'sha zarrachani demak n mana shu o'tkazgichdagi zaryadli zarryachalarning konsentratsiyasi tushunarlimi qu o'sha zaryadli <laughs> zarrachaning zaryadi u zz z, -z, -z, -z bo'lib ketdi hamma joy demak endi de, keyingi tushunchaga o'tamiz bo'ldi mana shu tok kuchi uchun hozircha yetadi mana shu formulalar endi tok zichligiga o'tamiz 3-chi. 3-chi tok zichligi ana endi bu tok zichligi vektor kattalik bo'ladi yozinglar tok zichligi deb mana men ham yozaman tok zichligi tokni zichligi j harf bilan belgilanadi Yot deb o'qiymiz tushunarlimi Yot deb ham o'qiladi j deb ketsangiz ham bo'laveradi agar aytmasangiz yod deyishga uyalaman desangiz j deyavering farqi yo'q yod deb o'qiymiz xullas yod teng bu birligi amper taqsim metr kvadrat ana shu birlikdan ham bilinib turibdiki tokning zichligi nima ekanligi buni damini oldiraylik birpas demak tokni zichligi tarifini yozamiz o'tkazgichning ko'ndalang kesmidan ko'ndalang kesmidan birlik vaqt ichida bir tomonga qarab oqib o'tayotgan tok kuchi deb yozasiz ana endi bir tomonga qarab degan joy ishlatildimi demak vektor kattalik ekan tushunarlimi mana bu vektor kattalik ya'ni qayoqqadir j deganimiz qayoqqadir o'tishi kerak ekan s ko'ndalang kesim yuzasi ya'ni mana bu ko'ndalang kesim yuzasidan yoki bu yoqqa o'tish kerak yoki bu yoqqa o'tish kerak tushunarlimi demak i skalyar kattalik j ya'ni yod vektor kattalik ekan tushunarlimi ana endi mana bu s ko'ndalang kesim yuzasi bo'lib qoladi. ana xohlasangiz mana buni qo'ying ini o'rniga xohlasangiz mana buni qo'ying ini o'rniga xohlasangiz buni qo'ying xohlasangiz buni qo'ying o'zingiz formulalarini keltirib chiqaraverasiz tushunarlimi yoki yozib beraymi ha mayli yozib bera qolay j teng mana ini o'rniga mana buni qo'ysak mana qo'ysak mana bu yerda eslar qisqarib ketadi maxlajda es bor n ye v bo'lib qoladi faqat ko'rdinglarmi yoki mana buni mana qu bilan yozsak ham bo'laveradi j ya'ni yod teng n q v ya'ni n qu v deb yozsak ham bo'laveradi hech ham xafa bo'lmang demak mana shunaqa ekan mana mavzuyimiz shundan iborat edi keyingi darsda xudo xohlasa judayam zo'r mavzuga kelib turibmiz ohem maza qilamiz nasib qilsa shunaqangi zo'r materiallarni sizlarga tayyorlab qo'yganman anavi qarshiliklarni ulaganimizda qachon qayerdan tuk o'tadiyu qachon qayerdan tuk o'tmay qoladi degan savollarga e, javob izlaymiz keyingi darsda xudo xohlasa ko'pchilikni o'ylantiradi shu savollar o'zi shu mavzuga keldikmi keyingi dars yo'q hali kelmayapmiz keyingi emas undan keyingida kelarkanmiza ha ozgina adashibman chunki zo'r mavzuga kelayotganimiz uchun shoshayapman-da mana o'sha mavzuga yetib boraylik 100 mavzuda ekan o'sha demak yechimlarni boshlayveramiz nima muammo demak mu elektronning atrofidagi aylanish davri o oh, mana, elektronni yadro atrofidagi aylanish davri nima deyapti bu ishlay olamizmi ish qilib? t teng bir butun olti ko'paygan o'n usti minus o'n to'rt sekund ekan sekund uning harakatini yuzaga keltiradigan tok kuchi necha amper bo'ladi debdi aha ye debdi yemiz biru olti ko'paygan o'n usti minus o'n to'qqiz aha i so'roq i de. ye taqsim t deb qo'yaveramiz bo'ldi ya'ni Q taqsim t ga o'xshab turibdi ya'ni elektron yadro atrofida bir marta aylanish uchun ana shuncha vaqt sarflaydi tushunarlimi o'sha bir marta aylanganda qancha tok hosil bo'ladi deyaptida qarang masalan zo'rligini zo'rku mana q taqsim t o'tdik hozir a demak ye taqsim t dmiz demak biru olti ko'paygan oun usti minus o'n to'qqiz kulon mana bu kulon taqsim biru olti ko'paygan o'ni usti minus o'n to'rt ana biru oltilar qisqarib ketsa un usti minus besh amper to'q hosil bo'lar ekan qoyili ana oltinchi shu ana shunday qam masalalar kelsa fizikani o'rganayotganingdan mamnun bo'lib ketasan s ya'ni elektr sig'imi yuz mikrofarad yuz mikrofaradni o'ni usti minus to'rt farat deb ketaman kondensator ming volt kuchlanishgacha ming volt kuchlanishgacha ya'ni u teng uni usti uch volt ekan kuchlanishgacha t teng nol butun bir sekund davomida zaryadlandi tok kuchining o'rtacha qiymatini toping deyapt i teng so'roq demak ana shundan foydalanamiz qu deganimiz s ko'paygan u to'g'rimi shunaqami yana i deganimiz qu taqsim t I, bana, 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 bana. A, taaksim, t. <coughs> karen, mana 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 buni o'chiraylik qu taqsim t endi qarang mana shu yerda hozir manda bitta shubha bor ko'ramiz hozir s u taqsim t bo'lib qoladi to'g'rimi ana endi s deganimiz u'ni usti minus to'rt ou'ni usti minus to'rt ko'paygan o'n usti uch taqsim nol butun bir nol butun bir teng bir chiqyapti to'g'rimi to'g'ri bir amper chiqyapti endi shuni javobini man bir deganda tekshirib ko'ray вобшем to'g'rimikan ha bo'ldi to'g'ri bo'ladi u bo'ldi gap bo'lishi mumkin emas demak sakkizinchi agar o'tkazgichdan o'tayotgan tok kuchi o'n sekundda shungacha ortgan bo'lsa shu vaqt ichida ana shu masalani ko'pchilik kalla qo'yib ishlaydi ah deymanda mayli o'tkazgichdan o'tayotgan tokning kuchi teng o'n sekundda deyapti i bir teng noldan i ikki teng o'n ampergacha chiziqli ortgan bo'lsa eydi ya'ni tok kuchi bir xil oqib turgani yo'q ya'ni tok kuchi o'zgaryapti ortyapti tok tushunarlimi endi unda deydi o'sha paytda qanday zaryad o'tgan deydi zaryad miqdorini aniqlab bering o'sha paytda deydi nima deymiz endi bizlar mana bu yerda i teng qu taqsim t deymiz boshida lekin bu yerda tok kuchi ortayotgani uchun chiziqli ravishda ortayotgani uchun mana bu yerga nima qilaman o'rtachasini olishim kerak b chiziqli ortmasa biz integrallab ishlashimiz kerak edi hali integral desam hali hayron bo'lasizlar demak o'rtachasini olish uchun chiziqli ortgani uchun qo'shib 2 ga bo'lib qo'ya qolaman ikkalasini qo'shib 2 ga bo'lsam 5 bo'ladi to'g'rimi 5 teng q taqsim t tı. ya'ni t 10. ya'ni qumiz nima chiqyapti 50 kulon chiqyapti ekan <laughs> ana sizlarga <ge> kerak bo'lsa <laughs> demak keyingisi ruh sulfat solingan elektrolitik vannada tok kuchi chiziqli buham mana chiziqli ravishda ortayotgan ekan to'qqizni mana shu yerga yozaman i teng 0.2 butun ikki plyus aha ikki plyus ekan kechirasizlar 2 plyus nol t 0.02 t amper ko'rinishida o'zgarayotgan ekan mana shu amperda chiqar ekan endi aytayapti bu 5 minutda qancha zaryad o'tgan deyapti zaryadni aniqlang ya'ni besh minutda o'tgan zaryadni aniqlang deyapi diye. bunda ham mana qaranglar o'zi ini iğne qonuniyati i nol plyus qandaydir nimadir tda mana bu yerda plyus mana bu nimadir t xullas ya'ni xullas mana bu i nol deganimiz ikkiga ge to'g'ri keladi mana shu ikki shu i nol shu ya'ni boshlang'ich paytda ikki amper tok o'tib turuvdi degani endi besh minutda oqib o'tgan zaryadini toping deyaptiku t teng besh minutda besh minut nechchi degani 5 minut 60 ga ko'paytirsak 300 sekund bo'ladi 300 sekund ana endi keyingi i ni topaman keyingi iimiz mana 2 plyus nol ko'paygan uch ya'ni 6 8 bo'lar ekan a sakkiz amper bo'lar ekan bol keyingi tok kuchi 5 minutdan keyin demak tok sekin astalik bilan ortib sakkiz amperga yetib borayotgan ekan endi bu yerda yana yani o'sha şey zaryadni topish uchun yana nima qilaman I ni o'rtachasi teng ten q taqsim t deyman i o'rtacha teng q taqsim t deyman qni topsam i o'rtacha ko'paygan t ya'ni ini o'rtachasi nima bo'ladi ikkiga sakkizni qo'shib ikkiga bo'laman ya'ni chiziqli ortayotgani uchun shunaqa qilishga haqqimiz bor anai integral ko'rinishi yoki kvadratik parabolik tarzda oshdi endi u yoqda biz integral amallarni bajarishimiz kerak edi ishonavering mayli davom etamiz ho'p qu deganimiz nima bo'lyapti qu ini o'rtachasi qo'shib ikkiga bo'lsam besh ko'paygan uch yuz beshni uch yuzga ko'paytirsak bir ming besh yuz kulon ana yani, ahvol chotoq shuncha zaryad o'tib ketib qolibdi o'zi bo'lmaydi buni bir ming besh yuz kulon zaryad o'tishin deydiku demak keyingisiga o'tamiz o'ninchi o'ninchi avtomobil elektrodvigatel startyori deydi ana elektrodvigatel masalalari ham bor ekan i teng bir yuz sakson amper tokda deydi t teng besh sekund ishladi ya'ni boyagi o't oldirish uchun besh sekund ketgandir yoki bilmayman xullas avtomobil yurgandan keyin generator akkumulyatorni besh amper tok bilan zaryadlay boshladi necha nice minutdan so'ng batareyaning ilgari holati tiklanadi aha keyingi holatda deydi i bir besh amper tok bilan generator zaryadlashni boshlabdi ya'ni moshina yurganda generator ishlab ya'ni o'sha motorga ulangan bo'ladida ham generator ishlab akkumulyatorni zaryadlab turadi o'sha zaryadlayotganda besh amper bilan zaryadlabdida o'sha qancha vaqtda zaryadlab bo'ladi deyapti ya'ni o'sha zaryadni olib berish kerak bizga ya'ni boshida qanday zaryad bor edi qu teng i ko'paygan t degan zaryad bor edi keyin ham o'sha zaryad bo'lish kerak bizda. ya'ni yaptı, vaxta, Çünarim, boş, yendik, i 1 bilan beryapti sekinasda. t 1 vaqtda bo'ladi o'sha narsa tushunarlimi bo'ladi o'sha zaryad ana endi ikkalasini tenglaymiz i t teng tamam. i 1 t 1 ana bu t 1 teng i t taqsim t 1 tamom ye i 1 demak i t bir yuz saksonni beshga ko'paytirsak a mayli 180 yuz sakson ko'paygan besh taqsim mana bu ham 5 ekan demak 180 yuz sakson sekundda bo'laraekan to'g'rimi mana 180 sekund degani bu 3 minut bo'ladi mi adashmayotgan bo'lsam. Aha. demak keyingi masala nima ekan 13 bu o'zi nisbatan oson mavzuda unchalik ko'p odam qiynalmaydi bunda в общем. agar anodga har sekundda deyapti ana har sekundda degani t teng 1 sekundda har bitta sekundda n teng 5 ko'paygan 10 darajasi 16 oltita elektron yetib borayotgan bo'lsa anod zanjiridagi tok kuchi qanday bo'ladi ana anoddagi tok kuchini topib bering deyapti i ya'ni elektron yetib borayotgan ekan boya bitta formula yozdik i teng n taqsim t, t, t degan to'g'rimi Bu o'shandan foydalanib qo'yaveramiz Nimiz 5 ko'paygan 10 usti 16, olti ko'paygan biru olti ko'paygan 10 usti -19 elektronning zaryadi bu Bizlar bilamiz uni yoddan nechi marta gaplashganmiz T'imiz 1 sekund ana bo'ldi 5 beshni biru ga ko'paysak 8 ko'paygan 10 usti minus uch yoki 8 milli amper tok hosil bo'layotgan ekan ana sakkiz milliamper tamom ana endi bir marta bir ish qilamiz mana mana shunday chotkani olamiz keyin o'chiramiz keyin keyingi masalalani ishlaymiz maylimi bu masalalar o'zi unday qiyin emas umuman o'zi mavzusini ham o'zi mustaqil o'rgansanglar bo'ladi o'zi videoni ham kamchilik ko'rsa kerak deb o'ylayman yana bilmadim chunki elektrni judayam katta qismini o'zimiz mustaqil o'rganganmizda biza ustozlarimiz topshirig'iga binoan o'zing o'rgan deyishgan bo'ldi tamom hop ustoz deb turib ko'p joylarni o'zimiz o'rganib chiqamiz demak jumladan mana shunaqa mavzularni ham o'n yetti o'n yetti hozir shunaqa deb ko'ring hozir bor o'zing o'rgan desangiz puli nimaga to'layapman deydi <laughs> o bobor kel oldimga deyisha ikkita formula yozib berasiz shu bilan ketadi oson aganb keladi a man senga behudaga aytdim o'zing o'rgan de. deb deymanda keyin ha mayli deyman shunaqa kad... o'quvchilar ko'payaversin deydiku <laughs> tok kuchi ya'ni i teng bir amper ekan tokning kuchi bir amper o'tkazgichning ko'ndalang kesim yuzidan bir sekundda nechta elektron o'tadi ya'ni t teng bir sekundda o'tkazishning ko'ndalang gismidan qancha elektron o'tadi nechta deyapti yana o'sha formula i teng n e taqsim t enni topadigan bo'lsak i t taqsim e bo'ldi i bir ko'paygan bir taqsim birvu olti ko'paygan uni usti minus o'n to'qqiz birni mayli kelinglar bitta usul o'rgataman shu yerda mayli uni usti minus o'n to'qqizku bittasini olaman minus birni da tepaga chiqarib yuoraman o'n bo'ladi to'g'rimi tepaga chiqarib u'ni usti minus bir tepaga chiqsa o'n bo'lib chiqadi ya'ni daraja plyus bo'lib chiqadida o'n taqsim biru olti ko'paygan o'ni usti minus, 18 yani minus, minus, 18 minus o'n sakkiz bo'lib qolib ketadi endi tushundingizmi ya'ni bitta minus birni oldik buni minus o'n sakkiz bo'lib qoldi o'sha minus birni tepaga chiqarib ubordim uni usti minus bir yuqoriga chiqsa uni usti plyus bir bo'lib chiqadi uni usti plus bir degani o'n deganida o'nni biru oltiga bo'lib qo'ya qolamiz endi oltiyu yigirma besh mana olti butun yigirma besh ko'paygan o'n darajasi o'n mana bu ham tepaga chiqsa plus bo'lib chiqadi ana shuncha elektron o'tar ekan o'n yettidan keyin o'ttiz ikki ana shunaqa mana ko'rdinglarmi ko'p ko'p masalalarni tashlab tashlab o'tib ketyapmiz o'ttiz ikki nima deyapti bu yaramas deydimi so'kmaylik yana chiqmay o'tirmasin u jahli chiqib demak 8 sekund ichida t 8 sakkiz sekund ichida o'tkazgichning besh millimetr kvadrat ko'ndalang kesmidan o'tkazgichning aha s teng besh millimetr kvadrat yuzidan quv teng yigirma kulon zaryad o'tgan bo'lsa tokushligini toping ya'ni j ni ya'ni yodni topish kerak vektor qo'yib o'tiramanmi shart emas a yod teng i taqsim S. Yes. ini o'rniga qu taqsim t qo'yib yuboraman qu taqsim t ko'paygan es teng ana bo'ldi quyimiz yigirma kulon yigirma taqsim tmiz yes. 8 sekund mana 8 ko'paygan s 5 mm kvadrat 5 ko'paygan uni usti minus uch a yo'g'e uni usti minus olti millimetr kvadrat bo'lsa ana demak 8 kara besh 40. qirqni yigirmaga bo'lsak pastda ikki bo'ladi tepada nol butun besh bo'ladi nol 0.5. besh ko'paygan uni plyusdan 6 bo'ladi ya'ni 5 ko'paygan 10 usti 5 desak ham ekan. amper taqsim metr kvadrat voy namuncha ko'p bu juda ham katta ketdi. aytdim men o'ynashmaylik deb ha mayli demak 33. Ha, shunaqa javob bor ekan bo'ldi 33. misning har bir atomiga bittadan elektron to'g'ri kelsa tok tashuvchi elektronlar konsentratsiyasi qanday voy vo ja deydiku demak misning har bir atomiga bittadan elektron to'g'ri kelsa aha uh -huh. ya'ni keyin misni zichligi ge berilgan ekan sakkizu to'qqiz gramm taqsim santimetr kub debdi sakkizu to'qqiz keyin avogadro doimiysini bergan molyar massani bergan uh -huh. Konzin, elektronlar konsentratsiyasi qanday voy voy nni so'rab qo'yibdi de. n deganimiz n taqsim v to'g'rimi aha uh -huh. har bitta elektron bitta erkin elektron to'g'ri kelsa tok tashuvchi elektronlar bo'ldi ya'ni endi buni bir metr kub deb olamanmi ikki metr kub olamanmi farqi yo'q o'zimni qo'limda u mayli kelinglar nimaga shunday deyayotganim isbotlab beraman n deganimiz m taqsim miu mana bu yerga v v xullas miu pastga tushadi ko'paygan enovagadro ediku eslaringizdami ya'ni molekulalar soni derdik endi bitta molekulasiga bitta elektron to'r keladi deyapti shuning uchun molekulalar soni elektronlar soniga nima bo'ladi teng bo'ladi shunaqa deyotgandimi misning bir atomiga bitta elektron to'r keladi ha bitta atomiga deyapti mis o'zi bir atomli bo'lgani uchun bitta molekulada bitta mis atomi bo'ladi o'sha bitta mis atomining ichida bitta elektron bor ekan Bo'ldi. demak molekulalar soni atomlar soniga teng atomlar soni elektronlar soniga teng bo'lib qoladi bu holatda ana demak molekulalar sonini yozib qo'ydik mana bu o'zi zaradli zaralar soni edi teng bo'lgani uchun yozveik demak M mni o'rniga rov qo'yamiz ro v Avogadro taqsim miu v ana aytdimmi men sizlarga v ni o'rniga 1 qo'yamanmi 2 qo'yamanmi xohishim dedim nimaga chunki qisqarib ketadida u ana ro ko'paygan enovagadro taqsim miu tamom ro berilgan edi sakkiz ming to'qqiz yuz deb mana yani, bu gram taqsim santimetr kubdan kilogram taqsim metr kubga o'tkazishimiz kerak inovagadro olti ko'paygan uni usti yigirma uch taqsim min nechida oltmish to'rt ekan inovagad olti deb oling voy bu oltmish to'rt ko'paygan uni usti minus uch bo'ldi tamom masala hal shuni hisoblab qo'ysak yetadi demak 8900 ming boshqa joyini bosib ib demak 8900 ko'paygan 6 bo'lingan 64 teng 834 chiqyapti 834 ni yozib turaman ko'paygan 10 usti nima chiqadi 26 mi? ana endi 8 butun bo'lishi keraka javoblari sakkiz butun uch deyman ekan sakkiz butun uch mana ikkita vergur tsurdim bunga ikkita nolini beraman degani uni usti 28 bo'ladi bunga ikkita nol bersak tamom metr darajasi minus uch ana demak 33 ham ketdi 37 ga keldik ko'ndalang kesmi 20 mm kvadrat deyapti 37 shu yerga sig'dirib olaman 37 S 20 mm kvadrat 20 ko'paygan 10 usti minus mm bo'lsa 6. metr kvadrat bo'ladi metr kvadratga o'tkazsak mis o'tkazgich orqali 3 amper tok hosil bo'layotgan bo'lsa deydi i teng 3 amper tok hosil bo'layotgan ekan mis o'tkazgich orqali o'tkazgich o'tkaz o'tkazuvchanlik elektronlarning elektronlarning tezligi qanday bo'ladi deyapti xullas birlik hajmidagi elektronlar soni ya'ni birlik hajmidagi elektronlar soni bu konsentratsiyasi demak 9 ko'paygan 10 usti 28 sakkiz metr darajasi minus 3 ekan bizga o'sha elektronlarning tezligi kerak ekan elektron deyapti e'tibor bering o'sha joyiga undagi elektronlarning tezligi bo'ldi i teng nevs deb aytgandima boya keltirib ham chiqarib berdim mana shu formulani demak v ni topadigan bo'lsak i taqsim ni e v i deganimiz 3 taqsim n 9 ko'paygan oun usti yigirma ko'paygan eh. e e deganim biru olti ko'paygan un usti minus o'n to'qqiz ko'paygan v e eh? mana bu yerda n ye s bo'ladi-ku obbo s deganimiz 2 ko'paygan uni usti minus besh deb be yozaman rozi bo'lsanglar albatta mana bitta nolni bu yoqqa yo'qotib yuboramiz a demak aha endi mana bu ketsa pastda 3 qoladi endi yani 10 usti minus beshni tepaga chiqarib olay nima bo'ladi uni usti plyus besh bo'lib chiqadi ya'ni bir bir ikki uch to'rt besh u'ni usti beshni bo'laman uchga keyin chiqqan javobni yana bo'laman biru oltiga chiqqan javobni yana bo'laman ikkiga teng voy voy bir o'n ming to'rt yuz o'n olti bo'lib ketyapti ya'ni uni usti bir ikki uch to'rt uni usti to'rt deb bosam ham bo'larka shuturishini Şu unisi to'rt taqsim yigirma sakkizdan o'n to'qqizni ayirsak nechi bo'ladi to'qqizmi unisi to'qqiz to'g'rimi bu tezlik kam chiqib ketmadimi og'aynilar 4 to'rt tasim unisi minus besh chiqib ketdimi metr taqsim sekund juda kam bu bu juda kam plyus chiqishi kerak unisi bir joyda yanglishdik shuni hozir topamiz to'xtab turinglar man bitta pauza qilib olay xavotirlanishga arzimas ekan man boshqa masalani javobini ko'rib yuoribman qaranglar unisi minus besh degan javob bor ekan bu juda lekin elektron bunday tezlikda harakatlanishi juda notabiiyda bu nima deydi kasal masalalar qatoriga kirib qolyapti bu unday kam tezlikda yurmaydida elektron mayli shunaqa ham bo'lsin ayrim masalalarda hammasi hayotga to'g'ri kelaversa ham ha mayli mayli shunaqa ham bo'lib turishi kerak endi ora orada a xullas bir xijolat qildida lekin lekin shu uni usti minus besh degan javobga shubham bor unaqa tezlikda elektron harakatlansa miltillab qoladiku ha mayli qirq bir elektrolitdagi bir valentli ionlarning umumiy konsentratsiyasi umumiy konsentratsiyasi o'n usti yigirma uch santimetr darajasi minus uch deyapti ya'ni bu nima degani u'n usti yigirma uch ko'paygan bir taqsim ya'ni ko'paygan de kechirasizlar santimetr kub bir taqsim santimetr kub uni usti nima bo'ladi minus olti metr kub bo'ladi to'g'rimi santimetr kubni metr kubga yani o'tkazsak endi buni bunga bo'ladigan bo'lsak nima bo'ladi bu o'n darajasi yigirma to'qqiz metr darajasi minus uch bo'lib qoladi to'g'rimi bu man shuni o'rgatish uchun qo'ygan bo'lsam kerak buni ana shunaqa deyapti va shu elektrolitdan i teng biru olti amper tok o'tganda harakat tezligini toping har birining yuzi deyapti ya'ni S. 10 santimetr kvadrat <coughs> har bir elektrolitni yuzida xullas tezligini topish kerak v yana o'sha formulaga qo'yamiz v teng i taqsim hozir ishladikku n ye s iimiz biru olti N, ni n, -n, -n, -n. ni yani mana uni usti yigirma to'qqiz ko'paygan biru olti ko'paygan uni usti minus o'n to'qqiz ko'paygan es o'n santimetr kvadrat santimetr kvadratni metr kvadratga o'tkazsak u'ni usti minus to'rt mana bu bilan o'ni usti minus uch bo'lib qoladi 10 usti minus uch ana yani biru oltilar ketdi shunda 10 darajasi nechi chiqar Ha, minus çıkart, mi? Lakin, o, yana minusdan chiqyapti uni usti voy vo elektronlar shu tezlikda harakatlansa lekin va. u chiroq keyin qachon yonadi degan savol borda mandau mayli uni usti o'n, on bo'lib qoldi minus 7 bo'lib qolar qolarkan a mayli javob shunaqa a bo'lib qoldi to'g'ri hisoblab olgan bo'lsam endi Ha mayli 42 42 ko'ndalang kesim yuzi ya'ni S. Yes, ko'ndalang kesim yuzi 0,4 mm to'rt millimetr kvadrat ekan nol butun to'rt millimetr kvadrat uni usti minus olti Ki metr kvadrat bo'lib ketadi keyin o'tkazgichdan deydi i teng 0,32 butun o'ttiz amper o'ttiz ikki amper o'tkazuvchanlik elektronlari konsentratsiyasih ikki ko'paygan o'n darajasi yigirma sakkiz metr darajasi minus uch g bo'lsa yigirma sekund davomida deydi t teng yigirma sekund davomida elektronlar necha millimetr masofaga siljiydi deyapti de ya'ni elektronlarni bosib o'tgan yo'li bunda esni belgilaganmizda shuni el deb qo'yaylik qancha masofaga siljishini maylimi es yuza es ham yo'l bo'lib qolsa unda g'alati bo'lib qoladi shuning uchun shunaqa qilib qo'yamiz ya'ni elni topish uchun elektronlar tekis harakatlanadi v t deymiz tamom mana yani, vni t bor mana Bana bir mana koyayman, man. bu yerda tezlik topishim kerak Tezlik topish uchun nima qilardik boyagi ishni qilardik mana buni foydalanamiz i taqsim ni ye s ga qo'yaman ko'paygan t deyman bo'ldi tamom mana mana shuncha masofani bosib o'tadi i deganimiz nol butun o'ttiz ikki ko'paygan t deganimiz t -y t yigirma ekan buyoqda ekan yigirma taqsim n ikki ko'paygan o'n us yigirma sakkiz ko'paygan ye deganimiz bilamiz o'zimiz yoddan biru olti ko'paygan uni usti minus o'n to'qqizligini s deganimiz mana nol butun to'rt nol butun to'rt ko'paygan o'ni usti <coughs> minus olti ana bo'ldi mana shuni hisoblab qo'ysak bo'ldi nol butun o'ttiz ikkini bunga bo'lsam e, ha mayli yigirmani bunga bo'lib olay boshini o'n bo'ladi to'g'rimi uchu ikkini o'nga ko'paytirsam nol butun o'ttiz ikkini o'nga ko'paytsam uchu ikki uchu ikki bo'ldi mana bu bilan 3/2 ni 1/6 ga qisqartisam 2 bo'lib qoldi 2 ikkini nol ga bo'lsam 5 bo'ladi 5 ko'paygan mana bu qoldi yigirma sakkizdan o'n to'qqizni minus to'qqiz e, plyusdan to'qqiz to'qqizdan oltini yoysam uch to'g'rimi ni oltini 3. uch demak 3, 3 yuqoriga minus bo'lib chiqadi 10 usti minus uch ya'ni 5 mm masofaga siljirgan elektronlar nima bo'lyapti bu boyagi bitt qadam bo'lyaptiku mayli kelinglar keyingi chizma ekan man shunday chizib olaman pa pauza qilib ana bo'lmasam man chizmani chizib oldim va endi yechamiz nasib qilsa bu aytyaptiki nima deyapti bu bu mana agar deydi mana shunaqa sxema turuvdi ko kalit chiq ketib ulansa galvanometrdan qanday zaryad oqib o'tadi deyapti galvanometr judayam sezgir ampermetr hisoblanadi ham tok kuchini ham voltmetr volt ya'ni kuchlanishni o'lchaydi boshida yaratilgan shu narsa ya'ni o'zini maxsus burab qo'yadigan joy bor buraysiz xohlasangiz tokni o'lchaysiz qaytarib burasangiz kuchlanishni o'lchayverasiz juda yam sezgiri o'sha ampermetr bilan voltmetrni juda yam sezgir xilisida judayam kam kuchlanishni sezadi judayam kam toklarni sezadi shu narsa galvanometr demak ana endi qarang bu yerda mana bu ikkalasi boshida nima ulanib turibdi ketma ket ulanib turibdi mana ko kalit ulanmagan holatda yo'q deb tasavvur qilamiz chunki ulanmadimi bu yo'q yo'q hisobi mana yo'q hisobi endi bu mana ketma ket ulanib turgan bo'ladi mana ko'rdinglarmi ketma ket ulanib turgan mayli mana chizaylik mana shunday turuvdi epsilon mana buni zaryadi quv nimaga quv dedim s s endi qarang bu yerda kondensatorni sig'imlari bir xil bo'lgani uchun mana bu kuchlanish teng taqsimlanadi bunga tushunarlimi sig'im har xil bo'lsa qu tengligidan ham foydalanib uni hal qilardik buni oldingi mavzuda gaplashib bo'lganmiz endi qarang bu yerga epsilon taqsim ikki kuchlanish tushadi ya'ni bu yoqqa ham epsilon taqsim ikki degan kuchlanish tushadi ya'ni umumiy kuchlanish bu yerga ikkalasiga bo'linib ketadi nima uchun sig'imlar bir xil bo'lgani uchun shunaqa bo'lyapti har xil bo'lsa uni yozasiz ishlaysiz endi qarang bunda qancha zaryad bor har birida qu teng s ko'paygan epsilon taqsim ikki ya'ni s u deydikku to'g'rimi qu keyingisidachi keyingisida ham xuddi shuncha zaryad bor va umumiy zaryad qancha ikkalasidagi umumiy s ko'paygan epsilon degan umumiy zaryad bor ikkalasida tushunarlimi endi buni agar chiq etib ulaydigan bo'lsam nima bo'ladi qiladida hammasini o'tkazib yuboradi bu tushunarlimi tushundingiz ya'ni mana shu umumiy hamma zaryadni olib ketadi galvonometrdan o'tib ketadi ya'ni iste'molchi ulanganday bo'lib qoladi va kondensator hamma zaryadini berib yuboradi ol deydi manga kerak emas deydi kondensator shunaqa batareyadan ko'ra tezroq o'zini zaryadini berib yuboradi ya'ni tezroq razryadlanadi batareya endi sekin siz qancha so'rasangiz o'shani berib turib kelaveradi ha to'g'rimi demak mana shuncha zaryad oqib o'tar ekan demak ana to'qson sakkizinchi paragrafimiz tugad darslarimiz boshqalarga ham ulashb qo'ying youtube kanalimizda videolarimizga like bosing fikrlaringizni albatta izohlarda qoldiring rahmat